Ya'ni Alloh Qur'onda aytadiki, agar bandalarim sizlar o'zgarmasalaring, men o'zgarmayman deydi. Bu degani sizlar yaxshi odam bo'lib yursalaring, men mehribonman deydi. Chunki Alloh o'zi mehribon zotda, mehribonligini shetda ko'rsak bo'ladi. Mana qancha xudoni aytganini qilmasak ham, xudo rizq berdi, mana yedik, nonushta qildik mana bugun. Agar ibodat qilsak, xudoga bandalik qilsak, keyin Alloh rizq beradigan bo'lsa, hozir biz nonushta qila olmasligimiz kerak. Allah nonushta bermas kerak, lekin Allohni bir sifati bor-da, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Alloh mehribon zot, bu dunyoda yaxshiga, yomonga, kofir va mu'minga Alloh mehribon zot. Lekin qiyomat kunida faqat yaxshi insonlarga Alloh rahim qiladi. Shuning uchun biz tezroq yaxshi bo'lib olishimiz kerak-da. O'zi dinning xulosasi shu. Din bizni shuncha 30 pora Qur'onni talabi bitta. U yaxshi odam bo'l deydi. Nima qilasan so'kinib, nima qilasan g'ibat qilib, nima qilasan zino qilib, nima qilasan o'zingni o'ldirib, birovni o'ldirib, deb o'ylab qarasangiz, o'zi aslida siz bilan men uchun zarar narsalarni qaytargan Qur'on. Deb o'yling. Mana shu mana hozir besharig'da o'tirgan bo'lsa, besharig'da o'g'ri yo'q bo'lsin. Deb o'yling. Qanday mazza? Fohisha bo'lmasin, qanday mazza? Qumorboz bo'lmasin, qanday mazza? Arag'ichi mas bo'lib rolga o'tirib avariya qiladigan bo'lmasin, qanday mazza? O'zi asl bizga kerak shu yomon ishlarni qilmaslik. Sizning yaxshi bo'lishingiz bizga kerak. Mani yaxshi bo'lishim sizga kerak. Nimaga men mashinali bo'lsam, siz shuncha to'plangan pulingizni olib, yo'q, bo'l, bermayman, turaveraman. Mana nechta mashinalar, yo qocha yuribdi, yo xollaganingni qil deyap. Ya yozsiz qamalib chiqib, nima 200 ming dollarga 2 yil o'tirib chiqib yana tirjay yuribdi. Bexabarki, mashinnida jazosi aniq do'zax. Rasululloh aytganlar bu hadisda. Ha bugun o'sha mashinnilik qilayotgan, firibgarlik qilayotganlar do'zaxda oqibati, do'zaxqa borishini bilganda qilarmidi shu ishni? Fohishalar. Fohishalar 100% do'zaxqa tushadi. Agar shuni oqibatini bilganda shu ishni qilarmidi? Rasululloh aytganlarida hammasini shunday ko'kragidan osib, ilib qo'yib, tayidan o't yoqib azoblanadi deyilgan. Hatto do'zaxdagilar, Rasululloh hadislari bor, ulardan chiqayotgan yomon hidga, ey Alloh, yo bularni battan yo'qotgin, yo bizni battan yo'qotgin, bularni hidiga turolmayapmizdirgan. Bugun o'zicha shirin atiri bilan, shirin qomati bilan, shirin ko'rinishi bilan qaysidir ahmoq erkaklarni lol qoldirib yuribdi. Lekin qiyomat kunida do'zaxda ulardan chiqqan hidga do'zax ahli doddir ekan. Ularni hidiga turib bo'lmayapti derkan. Agar o'sha fohisha masalan hozir 30 ga kirgan bo'lsa, 30 yil oldin o'shani dadasi buvisi tarbiya bergan bo'lganda, bugun o'sha fohisha bo'lmasdi shu. Dadasi onasi tarbiya bermadi, fohisha bo'ldi. Dadasi onasi tarbiya bermadi, o'g'ri bo'ldi. O'sha ota-onalarida 20 yil, 30 yil oldingi qilgan xatosi bugun boshimizga bitgan balo bo'lyapti akalar. Bu degani bugun 1 yashar, 2 yashar, 3 yashar bolasini tarbiya qilmayotganlar, biling, 20 yildan keyin xalqqa bitgan balo bo'ladi bolamiz. Sen bolamisan yoki balomisan deydi-yu. Bolam obro'yimni to'kmasin, kallami oyog'im orasiga tiqib olmasin desak, bolalarimizga tarbiyani berib qo'yaylik. Zo'r qilib tarbiyani beraylik, halol haromni o'rgataylik, muomilani o'rgataylik, birovni haqqidan qo'rqishni o'rgataylik,